Diqqat aholiga ajoyib xushxabar. O'zbekistonda endilikda oylik ish haqqi 6 million so'mdan oshadi. Barcha fuqarolar tezda xabardor bo'ling. Nahotki shu xabarlarning barchasi rost bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib albatta batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Barcha O'zbekiston fuqarolari videoni o'tkazib yuborishga umuman haqqingiz yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'zbekiston va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonda o'rtacha oylik nominal ish haqqi 6 million 166 ming so'mni tashkil etmoqda. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 19,2% ga ko'p chiqqan. Oylik bo'yicha eng yuqori o'sish an'anaviy tarzda Toshkent shahrida qayd etilgan. Toshkent shahrida, ya'ni poytaxtda o'rtacha oylik maosh 10 million so'mga yetmoqda. Ikkinchi o'rinda esa Navoiy viloyatida 7 million 600 ming so'm oylik chiqqan. Toshkent viloyatida esa 5 million 800 ming so'm. Eng kam ish haqqi esa Namangan viloyatida 4,5 million so'm, Surxondaryo viloyatida esa 4 million 300 ming so'm to'lanmoqda. O'zbekiston Respublikasi hududida hozirda amaldagi minimal to'lovlar. Hozirgi kunda asosiy ijtimoiy va moliyaviy ko'rsatkichlar quyidagicha. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori 1 million 271 ming so'm. Bazaviy hisoblash miqdori 412 ming so'm. Pensiyani hisoblash bazasi 471 ming so'm. Yoshga doir eng kam pensiya miqdori 918 ming so'm. Nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori 1 million 12 ming so'm. Nogironlik nafaqasi ham 1 million 12 ming so'm. 918 ming so'mdan 1 million 12 ming so'mga u o'zgartirilgan. Oluvchilar pensiyasi hozirda 1 million 12 ming so'mga tenglashtirilgan. Ish staji yetarli bo'lmagan keksa fuqarolarning nafaqasi 820 ming so'm. To'liq bo'lmagan ish staji pensiyasining eng kam miqdori esa u ham 820 ming so'm deyiladi xabarda.